Assalomu alaykum. To'raqo'rg'on tumani axborot kutubxonasini ko'rganmisiz? Ko'rmaganmisiz? Mana manzilimiz, borishinglar mumkin. Qolaman. Rahmat. Tuman axborot kutubxonasini ko'rganmisiz? Yo'q. Ko'rmaganmisiz? Yo'q. Mana manzilimiz, borishingiz mumkin. Qolaman. Alaykum assalom. To'raqo'rg'on tuman axborot kutubxonasini ko'rganmisiz? Yo'q, xabarim yo'q. Qayda? Mana manzilimiz, borishingiz Rahmat. mumkin. Qolaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, qizim? To'raqo'rg'on tuman kutubxonasini ko'rganmisiz? Ko'rganmisiz? A'zo bo'lganmisiz? E'tiboringiz uchun rahmat. Qolamiz, a'zo bo'ling yana. Qizlar. To'raqo'rg'on. Va alaykum assalom. To'raqo'rg'on tuman axborot kutubxonasini ko'rganmisizlar? A'zo bo'lganmisizlar? Borib a'zo bo'lishlaring mumkin. Rahmat e'tiborlaring uchun. Qolamiz. Tuman kutubxonasini, axborot kutubxonasini ko'rganmisiz? Ko'rmaganmisiz? Mana uchinchi maktab oldida yo'lida. Mana pastligini Ha, aytyapsizmi? ko'rganmisiz? Borib a'zo bo'lishingiz mumkin.